Bu yerda kursantlarning tahsil olishi uchun barcha qulayliklar, imkoniyatlar mavjud. Xususan, eng so'nggi kompyuter texnologiyalari bilan jihozlangan sinf xonalar, otish tayyorgarligi fani bo'yicha trenajyor komplekslari, shinam va qulay yotoqxonalar hamda 1200 o'rinli oshxona kursantlar ixtiyorida. Eng muhimi, bularning barchasi bepul. Bu yerda siz quyidagi yo'nalishlar bo'yicha tahsil olishingiz mumkin: tank qo'shinlari taktik qo'mondonligi, havo desant qo'shinlari taktik qo'mondonligi, maxsus operatsiya kuchlari bo'linmalari taktik qo'mondonligi, artilleriya taktik qo'mondonligi, tank qo'shinlari taktik muhandisligi, zenit raketa qo'shinlari taktik muhandisligi, avtomobil bo'linmalari taktik qo'mondon muhandisligi, raketa artilleriya qurollari va o'q dorilari taktik muhandisligi. Shuningdek, bilim yurtida nazariy darslar amaliyot uyg'unligida olib boriladi. Bu esa bilimlarni yanada tezroq mustahkamlashga yordam beradi. Shoshiling, vaqt o'tmoqda. Nomzodlar juda ham ko'p. Siz ham ularning qatorida bo'ling.